Efendim nechta chi var buna? Buzov mu hali? Havas qildi bu. 23 million qildi. 28 million kam bo'ldi. 23 million so'mga sotishmayapti. 28 million. 28 million naq qo'yib. Bu rossiyskiy paroda bu. Gibrid ekanda. Hali buzov ekan. Zor ekan. Mana bu qovoqaman deganlarga havas qildi lekin. Buni sherigi onami? Hozir ko'rib kelay. Mana sherigi. Gibrid buqalarda ular rossiyski parodi. Hali boqaydigan ekan buni. Mana mana shu paroda buqalarimizga yana bordir o'zi uyda, fermada. Ha, ikkalasi qolgan xolos. Endi mana ishqozlari bo'lsa, sotmasa telefonlashib ko'raverasizlar. Agar sotib olsa, ichki narxini bilib qolarsizlar. Endi yaxshi umidda so'rab ko'rib, nechchi nomeringiz? 90. 90lik 509. 509. 99. 99. 32. 32. Mayli aka bozoringizni bersin, ammo havas qildim chimi? Salom alaykum.